Assalomu alaykum aziz tinglovchi, qadrli tomoshabin. Men hozir G'irloq sharsharasini yonida turibman. Ajoyib manzara, go'zal bir chiroyli manzara. Sizlarga ijodimdan bir she'r aytib bermoqchiman. Bu she'rimiz o'tib ketdi deb nomlanadi. O'tib ketdi o shirin damlar, qalbimizda qoldirib armon. Tashlab ketdi juda ko'p g'amlar, o'tib ketdi barchasi jonon. O'tib ketdi bahor gullari, ikkimiz ham sayr qilgan bog', ketdi afsus bizdan ko'p nari, xazon bo'ldi gullagan chorbog'. O'tib ketdi oydin kechalar, u tunlardan qoldi xotira, birga yurgan go'zal ko'chalar, xayolimdan chiqmaydi sira. O'tib ketdi oylar va yillar, bizni shunday mayin erkalab, bo'm-bo'sh qoldi sevgili dillar, ketdi shamol sevgimiz yalab. O'tib ketdi biz kutgan visol, qaytarishni iloji ham yo'q, faqat endi qilamiz xayol, gulxan o'chib qoldi biroz cho'k. O'tib ketdi gullagan yoshlik, sevgini ham qolmay nishoni, biz bo'laylik endi bardoshli, kelar taqdir kuchli bo'roni. O'tib ketdi baxtli onlar ham, ikkimizni qilib devona, qancha birga bo'lsak shuncha kam, endi sevgi bizga begona. O'tib ketdi kuzni xazoni, keldi yana o'sha oppoq qor, qoldi bizga sevgi armoni, sevgi bilan kelsaydi bahor. Endi jonim boshlarimiz ham, u kunlardan qolmadi bir oz, hammasini birga ko'rardik baham, ba'zida quvnoqmiz, ba'zida aroz. O'tib ketdi hammasi butkul, ikkimizga qoldi xotira, o'tmishimiz birdan unutkil, meni esa unutma sira. Barchalaringizga omad, bizni kuzatishga davom eting. Ko'rishguncha.